15 ming dollarga Sentrani puliga. Malibu so'rayotgan aka ukalar, ichlarni ham ko'rsatib qo'yaveramiz. Лайк, подписка yana дальше. Da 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 dang, ra da da dang. Подписка, поделиться lar bo'lsin, akalar. Bo'lmasa hisob past. 2 2 4 atmosfermin atmosfernisdan Malibu ham. Chery so'rayotganlar, 7 Pro Cherylar toza, краска si yo'q. 3000 kilometr yurgan, yangisini so'rayotganlar, yangisini. Tracker so'rayotganlarga, Trackerda 39 ming yurgan, 50 ming yurgan, shunaqa Trackerlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar, hammasini лайк, подписка bilan da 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 dang, ra da da dang qiladigan 2200 dollarga nomiylarga nomer, texpasport, hamma yo'q ichida chiqyapti mana. Nomerlar ham auksion nomerlari bilan, rosa chiroyli nomerlar bilan. Bugun kech paytga, Xudo xohlasa, 12 gacha savdo shuni kutib qolamiz. Malibu so'rayotganlarga 15,5 ming dollarga Gentrani puliga. Dadam bilan, onam bilan kelaman deydigan aka ukalarga bo'ladigan bo'lsa, 500 dollar bonusi birisi bilan 15 ming dollarga dada dadang, rada dadang, to'xtash yo'q. Chery so'rayotganlar, kelinglar.